Uzoq masofalarga parvoz qiluvchi layner yoqilg'i tejamkorligi, ekologik jihatdan tozaligi hamda shovqin darajasining pastligi bilan bundan oldin keltirilgan shu rusumdagi samolyotlardan tubdan farq qiladi. Uning yo'lovchi sig'imi 246 dan tashkil qiladi. Salon sahnida keng o'rindiqlar, yangi pol qoplamalari, yoritish va tovush izolyatsiyasi, individual ko'ngilochar dasturli monitorlar mavjud. Bu milliy aviakompaniyaning bortda internet xizmatidan foydalanish mumkin bo'lgan 3-chi laynerdir. O'zbekiston 2016 yildan buyon Boeing 787 Dreamlinerning Markaziy Osiyodagi birinchi buyurtmachisi hisoblanadi. Milliy aviakompaniyaning 2020 yilga mo'ljallangan rejalariga muvofiq aviapark ushbu rusumdagi 6 samolyot bilan to'ldiriladi. Havo laynerning uzunligi 56 metrdan oshiqroq, balandligi esa 17 metr. Maksimal tezligi soatiga 956 kilometrni tashkil qiladi. Uchish balandligi 13100 metr bo'lib, maksimal yuksalishda parvoz davomiyligi 13620 kilometrga yetadi. Eslatib o'tamiz, milliy aviakompaniya aviaparki joriy yilning iyun oyi boshida Boeing 787 Dreamlinerning 5-sini qabul qiladi.